Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 29 fevral 2024 yil. Mana navbatdagi reysimiz yo'lga chiqmoqda. Toshkentdan mana Rossiyaga. O'z avtotrans kompaniyasining avtobuslari. Mana ichki sharoitlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana. Mana avtobusimiz polni to'la, bo'sh joy yo'q. Endi bitta-ikkita kam kelgan bo'lsa ham bizdan to'lish shart emas. To'lsa ham, to'lmasa ham, yarimta bo'lsa ham, bitta bo'lsa ham ketadi. Mana hozir odamlardan so'rab ko'ramiz mana. Как положено. Kameramiz ishlayapti, televizorimiz ishlayapti. Так. Aka yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Nechinchi marta qatnashdingiz aka bu avtobusda? 4-5 marta. Yaxshimi sharoitlari, yaxshimi qulayliklari? Jalba bormi? Qanaqadir jalbalar bormi? Yaxshi hamma. Hamma joyi zo'r. Zaryadkasi ishlaydi, televizor bor. Avtobus ichi issiqmi? Bugungi chisini aytib yuboringmi? O'zbekistonimizda 29 fevral 2024. Rahmat sizga, yaxshi yetib oling. Rahmat, sog' bo'ling. Narxlari normalmi, qimmat emasmi? Yaxshi, xudoga shukr. Sakon, ha? Taksidan ko'ramiz. Orqa tomonlari ham to'la. Sizdan oldingiz pustoymi aka? Oldingiz pustoymi? Ha, sizdachi opa? U ham bo'sh, ha? 3-4 ta mana joyimiz bor ekan usta mana. Как положено. Muzika ko'rib boriladi. Endi bularni aytmasak ham bo'ladi. Avtobusimiz mana shunday chetki holat. Kamchilik yo'q, xudo xolasa. Yana yetkazib qo'yamiz xudo xolasa, telefon qilaverasizlar.